Salohiddin, gaz balon borligi bilinyaptimi orqada? Yaqinroq boringda. Shu yerda mashinani запаска sini o'rniga 54 litrli balonni sig'dirib, аккуратный qilib qo'yib berganmiz. Sababi bilasizlar, Jetour X70 larda запаска si tagida bo'ladi. Не только Jetour X70, qolgan modellarni ham 8 Pro, 8 Pro Max, 90 Plus hammasiniki запаска si balonni, ya'ni tagida bo'ladi, salonni ichida emas, tagida bo'ladi. Endi bu mashinaga o'ziga xos ravishda full komplektatsiyada original запчасть lar bilan mashinani parametriga mos holatda bilasizlar, Gaz Pro servisida full variantida qo'yiladi va bunga ham xuddi shunday. Evans блок управления Yevropa gazida eng ommalashgan MPI motorlari uchun 100% gazda harakatlanadigan блок управления. Спортивный injektor Dakota 2 ohmlik, bu ham bilasizlar, Italiyani eng mashhur injektorlardan biri. Dunyo bo'yicha ancha o'zini obro'siga va o'zini martabasiga ega kompaniyalardan biri hisoblanadi. Nordic итальянский reduktor. Mashinamiz ot kuchi 147 ot kuchi bo'ladigan bo'lsa, Nordicni ot kuchi 170 gacha bemalol xotirjam ko'tarib bera oladi. Mashinamiz 1,5 turbina, 100% gazda harakatlanadigan gaz turkumiga kiradi. Endi agarda sizda tanlov bo'ladigan bo'lsa, Chery yaxshimi, Jetour yaxshimi deyiladigan bo'lsa, chiroy borasida menga shaxsan Chery yoqadi. Sizga qaysi model yoqadi? Chery yoki Jetourni? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizga ham shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib, Gazpro servisga tashrif buyuring. Salomat bo'ling.